Başkanız gel, selamun aleyküm. Sizler bilen Serdar Rus kanalından bir selam Serdar. Hürmetli tamoşabiller, bana hazır güceyim katta, mal firmaya girdik. Biz hazır Sırdaryo vilayet edemiz. Hazır bir yerge, can bu uğru zekat kılışken eken, asıl Asad Çoruva, MÇC. Ekrandagi nomerga qo'ng'iroq qilib olasizlar. Agar sizga mana shunda sut yo'nalishida, go'sht yo'nalishida va mana har xil dopper yoki boshqa qo'ylar kerak bo'ladigan bo'lsa ham olib kelib berishadi. Yevropani siz xohlagan davlatingizdan olib kelib berishadi. Mana shunda chorvachilikka qiziqadigan hamyurtlarimizga bemalol aloqaga chiqinglar. Mana bemalol sizlar olsalaring mumkin. Bularda hozir videoning davomida ma'lumotlarini, narxlarini hammasini sizlarga chivotki qilib tushuntirib o'tamiz. Bizden uzaklaşmayın, like basın unutmayın, kanalımıza mehmanlar. Elbette patatesi kremkasını basıp koyun. Hazır sizlerge, bana şimdi bana yoş yerdeki hakiki neticesini veredigen ve geliştirilerde ve simenta ve başka az göç yönelişindeki çorumollarını sizlerge korsatıp otamız. Gettik. Bana sizlerge harajdan zotta çorumollarda okeler. Fermer bu mahçubu gelirler. Çorumacılıkki kızı kadı gelirler çok. Hazır bir yerde zakaz qilingan mijozlarga 10 ta mashinada zakaz qilingan. Hozir bu yerda 6 ta mashinada mavjud. Sizlarga to'liq aylantirib ko'rsatishga harakat qilamiz. Agar sizga ham kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Hozir videoning davomida bu sut yo'nalishidagi, undan keyin u yoqda hozir sizlarga ko'rsatdim, o'sha go'sht yo'nalishidagi, o'sha angus va boshqalar. Videoning davomida albatta ko'rasizlar. Hozir bu yerdagi asosiy galishtin simmenta ve jersey. Jersey'ni bilasizlar, bu paketda bo'ladi, agar nafaqa Google yozsalangiz chiqadi. Xo'p, bularda asosiy hozirgi kunda O'zbekistonimizda bizda qiziqadiganlar sut, chunki yani yegan oziqasini hisob kitobiga o'ziga ham qoplaydi, ham sizga daromad olib keladi. Sut yo'nalishida asosan galishtinga urg'u berilyapti. Galishtin simmenta bizda qurilarga juda mos tushadi. Bularda hozir bu yerda ikki xili bor, mana ko'rdingizmi, chorni piyosta. Nargisi krasni piyosta deyiladi. Ana shulardan bor, hozir bular birinchi tug'ishiga va pasportlari bilan birgalikda bo'ladi. Bular bu yerda hozir keltirildi. Bu Sirdaryodagi mijozga yetib kelgan. Bu yerda 10 mashinaga zakaz qilishgan. Hozir 6 ta mashinasi yetib kelgan. Videoning davomida qo'yib o'tib ketamiz. Xo'p, siz qanday hayvon, misol uchun galishtin yoki simmental, qaysi birini xohlatgan bo'lsangiz, shundan zakaz berishingiz mumkin bo'ladi. Va sizga xohlasangiz Germaniya, xohlasangiz Fransiya, xohlasangiz Pribaltika, Avstriya va boshqa Yevropa davlatlaridan olib kelib berishlari mumkin bo'ladi. Siz albatta bular bilan shartnoma tuzasiz va shartnoma orqali sizga o'sha qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar yetkizib olib berishadi. Shu o'rinda bularni aytib ketadigan bo'lsam, bular albatta hammasi pasporti bilan keladi. O'sha javobgarlik deyiladi. Xuddi o'sha pasportida istoriyasi yoziladi. Otasi, onasi, nechinchi bolasi, onasi necha litr sut bergan. Bularni hozir aytib o'tganimda javob berilganligida eng kamida laktatsiyasi o'sha 305 kun davom etadi. Tuqqandan keyin sut berish davomiyligi shunda kuniga misol uchun 30-40 litrdan ham hisoblanadi, lekin общий laktatsiya 305 kun hisoblanganda bularni 8000 litr, ya'niki 8 tonna 305 kun davomida 8 tonna sut berishga bular o'zida kundalik. Lekin bu yerda asosiy ratsion. Ratsion bilan o'zlari tanishtirib chiqishadi. Qanday boqish kerak, sharoit qanday bo'lish kerak, bular nimani qanday kasalliklar, ular bo'yicha ham sizga yordam berishadi. Bularda har qanday tanlashingiz mumkin, xohlasangiz mana bu qizil ranglardan, xohlasangiz mana bu chorni piyosta deymiz, tuman qarishingiz chorni piyosta. Xohlasangiz bulardan tanlashingiz mumkin bo'ladi. Bularda bo'g'ozlik davri hozir 3 oydan 7 oygacha. Narxlarni aytib o'tadigan bo'lsam, 2000 Eurodan 2150 Eurogacha davlatlariga qarab turib narxlari o'zgaradi. Va shu o'rinda mana simmentalga qiziqaman deydigan bo'lsangiz, simmentalni ham aytib o'tib ketamiz. Simmental ham xuddi shunday, birinchisiga bo'g'oz bo'ladi. Uni narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. Uni ham xuddi o'sha qaysi davlatdan kelishiga qarab turib, balki Fransiya, balki Germaniya va boshqa davlatlar siz tanlashingiz mumkin bo'ladi. Qani jonivar? Uni ham o'sha laktatsiyasi qancha yuqori bo'lsa, o'sha onasi qanaqa sut bergan, unisiga qarab turib va vesiga qarab turib
narxı 2200 eurodan 2400 euro geçer boladı. Bana şimdi bana çorba demi o kadar yaptılar. Bana şu britsi ya. Britsi mi o kadar bana şu. Bu şu bana yerim sorma. Yetti olduktan ki bula bu şu yerlerini salıp tayarlanınca. Bunu silahı hem de videonun tamamı da hazır kuş oynarış takını hem yapırdık gitmemiz. Bu yerde silahı kursa açımız mümkün bular. Bana çak! Çak! Bana şu. Biz sizlerimiz odatda. Odatda. Bular misol uchun любой hayvon, o'zimiz oddiy joydagi hayvon ham bitta tuqqandan keyin ikkinchisiga bo'y o'sadi, tana semiradi. Bularda ham xuddi shunda bozorga xomatiga bozorlarda ko'rardingizmi misol uchun bo'y mashinda mashindalar. Bular ham ikkinchisiga bo'g'oz muskuli bo'lib bo'lganda birinchisi tuqqandan keyin suyaklari zo'r rivojlanadi. Mana sizlarga ajoyib firma. Mana shu firmada hozir bular o'sha aytib o'tganimizdek 6 ta mashinadagisi va yana hozir 4 tasini xudo xolasa qabul qilib olishadi. Sizlarga hozir video davomida ketdik, ko'rsatamiz Angus va o'sha go'sht yo'nalishidagi chorva hayvonlari. Mana endi hurmatli tomoshabinlar, sizlarga go'sht yo'nalishidagini gapirib o'tamiz. Bu yerda hozirgi kunda bu yerda bor, mana xo'p, bu qaradi. Xohlasangiz mana naslchilikka go'sht yo'nalishidagini tanlayman degan bo'lsangiz, bu yerda Angus, Charolais, Limousin, Abricot, Simmental buqalari, misol uchun ana shularda xohlaganini siz o'zingiz Greenford mana go'sht yo'nalishidagi. Shularda xohlasangiz mana shunday mana xunojillardan, bo'g'oz xunojillardan olishingiz mumkin bo'ladi. Xohlasangiz buqalardan ham hozir video davomida ko'rsatamiz. Bularda eng kichkina versiya 400 kilodan hozir 650 kilogacha birinchi tug'ishiga bular. Bularda ayrimlari sut beradi. Odatda 90% bolasiga emizadi. Odatda shunday. Hop, bu yerda tuqqanlar ham bor. Hozir ichkariga kirib ham ko'rsatamiz sizlarga. Jonivorlar. Mana ko'rib turganingizdek, go'sht yo'nalishidagi asosan go'sht yo'nalishida misol uchun juda zo'r. Bular hamdasi tez ko'payadi. Bularda ham xuddi shunday aytib o'tganimizdek, pasport lokatsiyalari bor. Sizlar uchun chistdi. Chiste Angus'lar. Hozir qonli Angus kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki Angus bo'lib aytib o'tganimiz go'sht yo'nalishidagi mana 700 ib olib borib berishadi. Bu yerda kichkinasidan tortib kattasigacha narxlarini aytib o'tadigan bo'lsak, 3.10 dan 6 euro 1 kilogram uchun. Mana shular ham hozir yo'q deganda, mana shular necha kilo chiqadi aka? 450, 500 kilo vest qiladi mana shular. Oddiy ashlar. Ama hakiki, smashing yoki boshqasidan chatishmagan toza qonli mana Angus'lar. Qiziqqanlarga bemalol nasldorlik uchun boqaman deganlarga mana sizlarga. Mana hurmatli tomoshabinlar, boqish uchun, nasl uchun Galishtin u yoqda kelgan, qorinda kelgan, mana shu yerda hozir 5 oylikdan 1.5 yoshgacha buqachalar bor, buqalar bor, buqachalar bor. Hammasini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. Hozir bular sotiladi. Narxini kelishuv asosida bemalol kelishsa bo'laveradi. Hop, bularni vazni aytib o'tadigan bo'lsam, eng kichigi 250 kg, eng kattasi 600 kg. Va yoshlarini aytib o'tdik. Narxlari kelishilgan holatda kimda qiziq bo'ladigan bo'lsa, bemalol mana olishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib o'zingiz yoqqanini tanlab. Bu yerda narxlar kelishuv asosida degan sababi, misol uchun har birini ertapma-ertap narxlari bo'ladi. Shuning uchun bu yerda kattasi yoki kichigi siz tanlashingizga qarab turib, versiyaga qarab turib kelishilaveradi. Ana shuning uchun shunday deb aytib o'tdim. Mana hurmatli tomoshabinlar, sizlarga hozir bular laktatsiyasi bo'yicha gapirib o'tadigan bo'lsak, mana aytib o'tganimizdek, laktatsiya 300 bir laktatsiya 305 kunga to'g'ri keladi. Bu yerda mana sut berishi 8593 litr. 305 kunda 8500. Endi sizlarga bundan chichi ko'proqni ko'rsataman. Endi bu yerda bir laktatsiyada 305 kunda 12151 litr. Ko'ryapsizlarmi? Ma'nosida esa mana bir laktatsiyada 305 kunda 10536 litr. Mana shunday, mana orqalarida pechatlarimdan qayerda tug'ilgan, qanday sanalar hamma yo'g'i bor bo'ladi. Mana shu joyda mana pechatlari bilan qayerdan kelgan? Deutschland. Germaniyadan keltirilgan. Ana shunday buni pasportlari bo'ladi.
Mana shu pasport orqali ular o'sha istoriyasi yozib boriladi. Qanday nima bo'ldi, qachon qochdi, qanday tug'di, ana shu Novosibirskda boshqa hamma yo'q yozib boriladi. Bu narsa istoriyasi pasporti deyiladi. Sizda ham olsangiz mana shunday pasportlari bilan boradi. Onasi kim, otasi kim? Endi bu yerda nemischa, hindixo deb yozilgan, to'g'risi men sizlarga hozir o'qib tarjima qilib bera olmayman. Shuning uchun mana bu yerda menimcha otasi, onasi, laqabi, boshqasi boshliqlari hamma yo'q yozilgan mana. Mana shunaqa gaplar. Mana shundan iborat bo'ladi. Ko'rishlaring mumkin mana mana shunaqangi mana. Kech tug'ishga ko'ryapsizmi aynaqa? Yo'dan yo'q ketar aynaqa. Bular misol uchun 8000 litr deb hisoblaganimizda 305 ga bo'lganingizda minimal 25 litrga to'g'ri keladi. Minimal. Bu degani har kuni 25 litr sut bor degani. Bittasida. Taxminiy hisoblab ko'rishingiz mumkin. Yi undan oshig'i ham bor. 40 litrgacha beradigani bor, har xillari bor. Qaysidir biri minimal 25 litr bo'lsa, qolgani 35 litr, ba'zi 40 litr, ba'zi 27 litr. Ana shunaqa sut beradi ular.